Bu yigitning orzusi bor edi. Orzusi kino filmlar yulduzi bo'lish, Gollivudga kelish, rejissyor bo'lish, prodyuser, yozuvchi va boshqa sen buni qila olmaysan deganlarning fikrida qila olish. Lekin bunga uning mablag'i yo'q va u Nyu-Yorkdan Los-Anjelesga Gollivudga ko'chib keldi. Va bir kuni boshda bo'lgan hamma qiyinchiliklardan keyin televideniyaga ham, kinoga ham kira olmaganidan keyin ssenariy yozishga qaror qildi. Va oxiri u buni yozib bo'ldi. Bu Rocky edi. Hamma gap orzuda. Orzu hamma uchun mumkin. Buning uchun to'lash kerak emas. Hammasidan qiyini orzusi ortidan borish. Orzuingizni berib qo'ymang. Biz hammamiz bitta sabab bilan yashaymiz. Orzuga ishonish uchun. Men bunga ishondim va u reallikka aylandi. Agar menda o'xshagan bo'lsa, buni har biringiz qila olasiz. Men o'zimning kichik kvartiramda o'tirgandim. U shunchalik kichkina ediki, men xonaning o'rtasida o'tirib, o'rnimdan turmasdan eshikni va derazani ochardim. 2.5 ga 2.7 metr edi, lekin uning yaxshi tomoni juda ham noqulay emas edi. Men unda uxlashni istar edim va odatda men bloknot va ruchka bilan uxlar edim. Men har xil hikoyalar yozar edim. Ulardan ko'plari haqiqatdan juda ham uzoq edi. Lekin ushalmagan orzular haqida yozish jarayoni bu muhim. Men doim bu mavzuga yaqin bo'lganman, chunki meni o'ylashimcha orzu bu eng davomiy narsa. Meni hisoblashimcha, orzuga erishish juda ham qiyinligini sababi ko'pchilik vaqtni qadrlamaydi va tushunmaydiki, imkoniyat bo'lmasligi ham mumkin. Qaysidir vaqtda men Kaliforniyaga ko'chish kerakligini tushundim. Aslida men vaziyatdan qanday qilib chiqib keta olganimni ham tushuna olmayman. Men hatto itimni sotishga ham urindim, chunki yoki men buni qilaman, yoki menda uni boqishga ham hech narsa yo'q. Va bir kuni tunda men Muhammad Alining jangini tomosha qilishga bordim. Va bir vaqtda u mag'lub bo'ladiganga o'xshadi. Axir bu muhim lahzalar edi va bu qaysidir jihatdan mening ijodimga turtki bo'ldi. O'z hayoti uchun kurashayotgan erkak haqidagi g'oya va bu o'xshashi uchun faqat birgina imkoniyat mavjud. Men yozishni boshladim. Men shunchaki bu ssenariyni mahkam tutdim va 3 kun o'tib men Rocky ssenariysini yozib bo'ldim. Va bu ssenariyni to'liq deb hisoblab bo'lmas edi. Bu yerda taxminan 90 bet edi va taxminan 10% final nuqtasi haqida edi. Lekin men buni yozdim. Avval men Bob Sholdoff, Irwin Bunkler bilan uchrashdim. Bu kastingga taklif qilish haqida edi. Biz biroz suhbatlashdik va meni aktyordek qabul qilishmadi va men u chiqishimdan oldin men aytdim. Buning ahamiyati bormi? Bilmayman, ammo men yana biroz yozaman. Menda tarix haqida ssenariy bor. Kurashi tarixi va boksyor tarixi haqida bor. Yaxshi, olib kel. Va agar men o'sha vaqtda to'xtamaganimda bu sodir bo'lmas edi. Va men hamma yozuvchi aktyorlarga aytamanki, taslim bo'lmang, gapirishda davom eting. Balki siz biror narsa bilan e'tiborni tortarsiz va sizga qani qaytchi deb aytishar. Agar ular qayt yoki ssenariyni olib kel deyishmaganda edi, yozganingni ko'rsat deyishmaganda, men bu yerda o'tirmagan bo'lar edim. Shuning uchun ular e'tibor qaratganlari uchun kerak bo'lgan narsani ko'rsatish kerak. Menga imkoniyat berganlari uchun sabr ham. Lekin bu imkonsiz. Afsuski. Aslida esa men unga ssenariyni olib kelganimda, ssenariy ularga juda qiziq edi. Lekin ularga yoqmagani men bu filmda ishtirok etmoqchi ekanim edi. Chunki men aktyorlikka to'g'ri kelmas edim. Lekin o'sha vaqtda men o'yladimki, bunday imkoniyatlar yerda yotmaydi. Men buni pul uchun qilmoqchi emas edim va men qancha yo'qotishimni hatto tasavvur ham qilmaganman. Lekin keyin men buni tushuna boshladim. Bundan oldin esa 25 ta sovrin, 100 minglab dollar, men buncha pulni hatto orzu ham qilmaganman. Chunki
chunki syomka vaqtida mening cho'ntagimda $106 gina bor edi va men itimni sotishimga to'g'ri kelgan. Umuman ishlar juda yomon ketgan edi. Mening mashinamga $40 sarflash kerak edi. Shunday ekan men ishga avtobusda borar edim, ammo baribir bu muhim emasdi. Men shunchaki bu rolni o'zimga bo'lishni istar edim. $100,000, $175,000, $250,000 menga shu pullarni taklif qilishdi. Va 330,000 yetib borganda menimcha 360,000 ham chiqqan edi. Men o'yladim, ha yaxshi, bu kambag'allikka kurashishga yordam berishini bilish uchun olim bo'lish shart emas. Axir hayot uchun unchalik ko'p ham kerak emas va men o'ylashni boshladim. Hatto qo'limda shuncha pul bo'lib ham yaxshi hayotga erishmasligi mumkin va men o'yladim. Bilasanmi? Qalbimning tub-tubidan tushunardimki, agar men ssenariyni sotsam va film juda ham mashhur bo'lsa, agar men unda ishtirok etmasam, men o'zimni kechira olmayman. Buni muvaffaqiyatdan umid qilish deyiladi. Siz tushunasiz, bunday vaziyatlarda sen qani urinib ko'raychi, qilib ko'raychi deganingda, balki men adashayotgandirman, balki men mag'lub bo'larman, lekin men baribir bunga ishonib ko'rdim. O'sha paytda biz Garrett Brownning eksperimental stabilizatorlar kamerasi bilan ishladik. Ruchnoy stabilizatorlar. Biz temir yo'lda suratga oldik. Shahar o'rtasida, uchish maydonida, daryo bo'yida biz mening oyoqlarim uzilib ketay deguncha kadrlar qidirdik. Men o'sha paytda yerga yiqildim va turib aytdim: "Jon, men hozir o'lib qolaman." "Yo'q, yo'q, shundan foydalan, og'riqdan foydalan." "Men esa nima uchun? Hozir mening oyoqlarim uzilib tushadi. Axir bu sening qahramoningning bir qismi. Uni qanchalik chuqurligini ko'rsatib ber." Men aytdim: "Men to'liq holdan toydim, og'riqdan kechalari uxlay olmayman ham." Shunday ssena bor edi. Biz Tokiga keldik va u yerda kema bor edi. Bu odatiy pirs edi. "Xo'sh, qani sakra va bor kuching bilan yugur." Va mana o'sha kema. Men esa yana va yana yugurar edim. Oyoqlarim ishlamay qolay deganda. Men xuddi yiqilib yuzimni shikastlayman deb o'ylagandim. Tishim sinadi, jag'im shikastlanadi deya. Yuzim bilan asfaltga, menda multfilmdagi kabi tekis yuzim bo'ladi. Menga og'ir edi, lekin men baribir buni uddaladim. Dunyo unchalik ham ravon emas. Unda xatar va yomonliklar to'la. Va sening qanchalik kuchli ekaningdan qat'iy nazar u seni tiz cho'ktiradi. Agar zaiflashsang, qaytib tura olmaysan. Sen ham, men ham hech kim hayotchalik urmaydi, lekin gap sening qanchalik qattiq urishingda emas. Gap sening zarbani qanchalik ushlay olishingda va bunga qaramay yurishda davom etishingda. Sen oldinga yurishing kerak, shunday qilibgina g'olib bo'lmadi. Agar sen o'z qiymatingni bilsang, bor va o'zingnikini ol, lekin zarbalarga ham tayyor bo'l va qo'ling bilan ko'rsatishing kerak emas, aybdor u yoki bu yoki kimdir deya. Qo'rqoqlargina shunday qilishadi, lekin sen emas. Sen bunday emassan. Sen yolg'iz bo'la olmaysan. Muvaffaqiyatga yolg'iz erishilmaydi. Sen qachonki to'g'ri g'oya kelganda, senga sodiq, to'g'ri odamlarni topganingda, shunda sen o'zingni a'lo darajada his qilasan. Balki sen xatolar qilarsan, lekin tushunasanki, hayotda hali hammasi tugamadi. Va umrimiz oxirida, agar biz tan olsak, ha, biz yiqildik, lekin tura oldik. Va biz aytishimiz mumkinki, mening hayotim ma'noli bo'ldi. Va mag'lubiyatlarga qaramay, men g'olib bo'la olaman. Men o'ylashimcha, shu intilish kerak bo'lgan narsadir. Hamma gap orzuda. Orzu hammaga mumkin. Buning uchun to'lash shart emas. Hammasidan qiyini orzusi ortdan borish. Orzuingizni berib qo'ymang. Biz hammamiz bitta sabab bilan yashaymiz. Orzuga ishonish uchun. Men bunga ishondim va u reallikka aylandi. Agar menda o'xshagan bo'lsa, buni har biringiz qila olasiz. Yana bir raundga chiqing. Agar siz bunga qodir emasman deb o'ylasangiz, shunday qilibgina siz hayotingizda o'zgarish qila olasiz.
Videoni oxirigacha ko'rganingiz uchun rahmat. Orzularingiz albatta amalga oshadi. Siz bunga ishonasizmi, yo'qmi, lekin sizning yaxshi orzularingiz va yomon orzularingiz sizning hayotingizda amalga oshadi. Shunday ekan, nima uchun yaxshi orzularni qilmasligingiz kerak? Juda ko'plagan muvaffaqiyatga erishgan odamlar orzu qilish haqida gapirishadi. Birinchi bo'lib boshlangan narsa bu orzu. O'zingiz orzu qilishni o'rganing. Albatta ko'rdingiz, Silvester Stallone'da ham orzu bilan boshlandi. Orzu qiling va orzuingiz ortidan boring. Va hech qachon ortga qaytmang. Albatta, oson yo'l mavjud emas. Albatta, qiyin bo'ladi. Albatta, harakat qilishingiz kerak. Sizdan qattiq harakat talab qilinadi. Hattoki ba'zi narsalardan voz kechish kerak bo'ladi. Shunday qilibgina orzuga erishiladi va faqat shunday qilibgina o'z maqsadingizga erishishingiz mumkin. Kanalimizga obuna bo'ling, like bosing va do'stlarga ham ulashing va o'zingizning fikr mulohazalaringizni kommentariyada qoldirishingiz mumkin. Va agar shu videoga like bosish ko'payadigan bo'lsa, men tushunamanki, bu video ko'pchilikka yoqdi va shu kabi videolarni sizlarga yetkazib berishga harakat qilaman. O'zingizga ishoning, orzuingiz ortidan boring, albatta orzular amalga oshadi.